Assalomu alaykum. Xalq tabobati ko'rsatuvi orqali yana efirdamiz. Bugungi dasturimizda kasalliklarga davo izlash yo'lida Namanganlik mashhur tabib Umarxon Mamajonovga murojaat qilamiz. Tabib turli xil kasalliklar, xususan jigar sirrozini tabiiy usullar, ya'ni shifobaxsh giyohlar orqali davolash haqida so'z yuritadi. Bu standart emas bu. Tabobatdan davolash. Standart kasallik, ya'ni bitta narsa bittaga shundoq deb hammaga bir xil ta'sir qiladi deb bo'lmaydi. Masalan, meni tabobatimda har bitta bemori ko'rib, individual ravishda o'shalarga uni holatiga qarab turib, mijoziga qarab turib, rang-ruhiga qarab turib, kerak bo'lsa, hozirgi zamon instrumental tekshiruvlar analizlariga qarab turib, aniqroq tashxis qo'yib, albatta unga keyin bir o'ziga o'sha mos qilib shifobaxsh yog'larni topib berishimizda. Mana hozir hamma formulalarni yozib qo'ygan, tarkibda nima borligini mana hozir laboratoriyada tekshirib yozib, chizib, buni davom ettirib boryaptilar. Barchasini o'z joyida, o'z vaqtida qachon olish kerak, qayerdan olish kerak, qanday qilib ichish kerak, qanday saqlash kerak, bu elementar shu holatlarni bilsa, yaxshi natija topadi odamlar. Siroz bu istalgan surunkali jigar kasalligining eng so'nggi bosqichi. Bunda infeksiya, spirtli ichimlik va boshqa sabablar ta'siri ostida jigar hujayralari o'ladi va o'rnini biriktiruvchi to'qimalar egallaydi. Oqibatda jigar o'z vazifasini bajara olmaydi. Ichki qon aylanishi ishdan chiqib, jigar yetishmovchiligi rivojlanadi. 80% hollarda siroz spirtli ichimliklar sabab kelib chiqqani bilan, ayrim paytlarda uni og'ziga olmagan odamda ham kasallik kuzatiladi. Bolalarda esa jigar sirrozi hayotning birinchi oylarida virusli infeksiya yoki tug'ma jigar patologiyasi tufayli paydo bo'lishi mumkin. Yaqinda betlariga, ko'zlariga sarg'ish, tanaga tarqab ketdi. Keyin doktorlarga bordik, borodik, keyin jigar sirrozi boshlanishi tashxisini qo'yib berdi doktorlar. Keyin Toshkentga ham bordik. Doktorga aytdiganlar ham shu tashxisni qo'yishdi, Qo'qonda ham. Keyin lechini olishdi, bensalarda yotkizdirdim, davolatdim. Baribir jigaringizni operatsiya qildiramiz, Hindistonga jo'natamiz deyishdilar. 75% jigar o'zi ketibdi deyishdi, yomon bo'lib 25% qolgan deb shunday deyishdi. Keyin endi rosa siqilishlar bo'ldi, nima bo'ldi, hali nima deydi, hali 3 ta balam borligi uchun o'zimni qayerga urishni bilmadim. Xudodan so'radik, nima qildik. Keyin amakimni nimada o'sha telefonda ko'rib qolgandik. Keyin amakim oldilariga keldik. Qorinda suv ham chiqarib berganida 3 litr suv bordi uda apparatda. Keyin shu 20 kundan keyin yana nimaga tushasizlar deyishdi, apparatga tushib kelasizlar deyishdi. Keyin shu apparatlarga tushodik. Nima dedi, suv yo'q dedi, apparatda 20 kunda suv qolmabdi dedi. Xursand bo'ldik, fibroksonimiz ham yaxshi chiqdi. O'zi 75 yomon edi, keyin sekin tuzalib 55 ga nima bo'ldi, yomoni 55 qoldi, tengga teng 52 50 yaxshi bo'ldi 20 kunda ichida. Hozir 12 kun oldin kelgan edim, jigar bo'yicha Umarxon aka darilarni olib ichdim. Sodan yaxshi natija chiqqani uchun yana kelib, endi onamni olib keldim. Oldingi nima bo'yicha menda fibroskandan 25-2 chiqqan edi. Kecha borib tekshirilsam 22 ga tushgan bu. 4% menga natija bo'lyapti. Mani oyog'imni tayidan sovuq qor payti, yomg'ir payti nam o'tsa og'riq paydo bo'ladi. Men shunga yana bordim necha marta. Birda dori icha beradi, uni ichasiz, keyin yana paydo bo'ladi. Umarxon akaga chiqib shuni tushuntirdim. Menga 3 xil narsa dedilar. Shularni qo'shib asalga iste'mol qilavering ukam dedilar. Keyin men uni iste'mol qilishni boshlagan edim, og'riq yo'q edi, og'riq paydo bo'ldi. O'ylab-o'ylab 3 kun u og'riqi juda yomon,
Keyin telefon qildim, ama ki bu yomon bo'ldi-ku. Ukam ichivering dedilar. Ichivering nima? Men ichiverdim, ha, men aytdim, ixlos qilib ichiverdim. Hozir oyog'im taydan sovuq o'tsam, nima qilsam, ana shu hozir bir qancha bo'ldi? 1-2 oy bo'ldi. Yo'q shu og'riq. Shuni aytmoqchimanki, bir kishida bir kunda, 3 kunda shifo bersa, ikkinchi kishiga 6 oy iste'mol qilish kerak. O'sha men asal bilan qo'shilgan narsani hali iste'mol qilib yuraman. Juda minnatdorman. Umarxon aka, menga kiring. Qilgan ishlaringiz barakasini bersin, foydasini bersin. Kasallaringiz hammasi shifo topsin, amaki. Oshqozon osti bezini galapka qismida o'sma, keyin jigarda saraton deb tashxis qo'yishdi. Keyin ximiya buyurishdi 3 kurs. Keyin Qo'qonga, o'zimizni Qo'qonga qaytdim. Onkologiyaga joylashdim. 3 kun 4 kun lechina qilgandan keyin yana og'irlashib qoldim. Ximiyaga tayyorgarlik ko'rayotgan jarayonda o'zgarish minusga yetib qoldi. Keyin shu bilan internetni ko'rib tabib aytdilar, menga aytmagan uyda akamlar, ukamlar hamma o'sha yerda bo'lgan. 3 oy, 4 oy yashaydi. Ximiya olgani bilan ham farqi yo'q. Qiynab nima qilamiz? Degandan keyin bu tabiiy yo'lni qidirishni boshladik-da, keyin Umarxon akani o'sha YouTube'dan ko'rib, kim akam bilan ukam bu yoqqa kelishgan, yuzma-yuz ko'rib gaplashib, keyin 20 kunlik, 25 kunlik kurs oldim yana damlamalardan. Ichishni boshlamasdan oldin tomografiyaga tushdim. Sinash uchun menda oshqozon osti bezini o'sha galapkasida 52 milli ko'rsatganda kattaligini hajmini, keyin 24 kunda damlamalar ichib tugatgandan keyin yana tushdim. Tushgandan keyin 36 ga qaytibdi. Keyin uni telefonda, o'sha Telegramda Andijonda doktorlarimga, onkologlarga tashlasam, natijalar 100% zo'r deyishdi. Yana darsni davom ettiring shu lecheniyani deb menga nima qilishdi? Endi doktorlarning maslahati bilan men endi lecheniya qilyapman. Shunaqa qilib mana hozir Xudoga shukr otdek bo'lib yuribmiz. Oilada biz 4 o'g'il, 2 qizmiz. Bizning otamiz katta tabib bo'lganlar. Ularni orqasidan kichkinaligidan yurib, akalarim ham giyohlarni tanib, qiziqish bo'lib tabib bo'lganlar. Katta akamiz Mamajonov Yoqubjon aka ham katta tabiblar, bular ustozlari. Ulardan Umarxon aka ham, bular o'g'illari ham tabib, davom sulolamiz davom etib kelyapti. Bega har kuni chiqqanimda bemorlar kelishadi, tushkun holatda. Tuzalamanmi, tuzalmaymanmi deb kelganda Umarxon akam aytarlar, avvalo shifo Allohdan, lekin siz ixlos qilib kelsiz, biz quruq qaytarmaymiz deb giyohlari berishadi, dorilari beradilar. 15 kun ichib kelasizlar, 1 oy ichib kelasizlar, ixlos qilib ichinglar deydilar. Ichib kelgandan keyin bemorlari shifo topganini ko'rib biz ham nihoyatda xursand bo'lamiz. Ular xursandchiligiga biz ham xursand bo'lib qo'shilib, beyda chiroylik nastrenada yaxshi bo'lib ketishayotganini ko'rib nihoyatda xursand bo'lamiz hammamiz. Dorivor o'simliklardan har birimiz kundalik hayotda yengil shamollashlarda foydalanamiz u, lekin jiddiyroq kasallikka duch kelganda negadir giyohlar kuchiga shubha bilan qaraymiz. Bugungi dasturimiz qahramoni Umarxon tabib umrini dorivor giyohlar ilmiga sarf qilgan bo'lib, qaysi o'simlikning qanday kasallikka naf berishini yaxshi biladi. Kasalliklarni davolashda faqat tabiiy giyohlar ishlatadi. Xususan jigar sirrozini davolashda hammamizga tanish bo'lgan zarbi chaki o'simligidan foydalanadi. O'zbekiston xalq tabobatining assotsiatsiyasining tabibiman. Bir necha yillardan beri, yoshligimdan beri xalq tabobati yo'nalishiga qiziqaman, izlanaman. Meni asosiy davolash insonlarga beradigan shifo harakatim sabablari butun meni ota-bobolarimdan, an'anaviy dadamizdan, butun ulug'larimizdan, mana kitoblarni ko'ryapsiz. Men 24 soat, meni vaqtim, eng meni qimmat narsam vaqtim. Vaqtim yetishmaydi meni.
eşigim bir yaxşı niyat bilan ixlos qilib shu damlamalaringizdan bering desa, nafaqat jigar xastaliklarga. Mana mana keladi odamlar, kimdir qabziyat bilan keladi, kimdir gaymariz bilan keladi, kimdir boshim og'riyapti, qonim quyilib qoldi deb keladi. Yo'q, hamma mana yuragim chatoq deb keladi. Yo'q, pochkamda bir xastaliklar bor deydi. İloji boricha ularni tashxisini to'g'ri qo'yib, ularni mana instrumental hozirgi zamon qog'ozlarini, o'zingiz qog'ozlarini ham ko'rib turib, o'zimni ham tashxisimni ularga ko'rib turib, o'shalarga mos keladigan narsani xolisallilo tavsiya qilaman. Jigar xastaliklari bu har bitta odamda 1 kilo, 1.5 kilogacha bo'lgan bu jigar kasalligi bo'ladi. Jigar xastaliklari 2 xil kasallik bilan kasallanadi. Endi biz oddiyroq qilib gapirishimiz kerak. 2 xil kasallik bilan xastalanadi. Ya'ni ishib ketib katta bo'lib ketishi, ingichka bo'lib qurib ketishi. Bularga asosiy sabablari birinchidan jigar xastaliklari sabablari juda ko'p. Hamma kasallikning ham sababi ko'p. Viruslar mana masalan viruslar gepatit B, B-ni vaqtida C, vaqtida olmasa B keladi. Uni vaqtida qaramasangiz qon tozalamas D ni chaqiradi. Undan keyin jigar asta-sekinlik bilan yemirilib 1.5 kg jigardan 200 gram jigar qolib qurib tamom bo'lgandan keyin odamni ichida nervi sezuvchi nervi bo'lmaganligi uchun odam o'zi sezmaydi buni. Jigar anchagina xastaliklarining holatini inson o'zi sezmaydi-da, yuraveradi. Oxiri yarmidan o'tgandan keyin kasallik oxiriga borib qolgandan keyin yiqiladi-da, keyin juda ham kech, afsuski meni oldimga kelayotgan odamlarimiz ham oxirgi holatga kelgandan keyin kelyapti-da. Ko'pchiligi Hindistonga boryapti, ko'pchiligi qaytib kelyapti. Ko'pchiligi o'sha mana ko'rgan bo'lsangiz, o'sha qimmat operatsiyalarga endi hammani ham kuch yetishi mumkin, kuch yetmasligi mumkin. Ular ham davosi yaxshi bo'lishi, natijalar yaxshi natijaga erishganlar ham bo'lishi mumkin. Lekin o'sha darajaga borguncha biz beparvoligidan. Alixon To'ra hazratning gaplari shuda, dardga beparvolik ajal deganini ma'nosi shu. Yo, bu bizi ustozimiz Hazrat Alixon To'ra Sog'oniyning tan ilmidagi shiorlari. Barcha xastaliklar tartibsiz yemoq ichmoqdan deganlar o'xshi. Chunki mana shuda tartibsiz yegandan keyin jigar kasal bo'ladi. Tartibsiz hayot kechirgandan keyin boshqa bir kasallar bo'ladi. Undan keyin dardga beparvo bo'lsangiz, ha endi og'riyapti, sen qilmay yursangiz, kichkinagina bitta haligi siz beparvo bo'lib oyog'ingizga bitta zanglagan mix kirsa, mix kirdi desangiz, haligini olib tashlab yuraversangiz, sekin-sekin chiritib, sizni halokatga olib borishi mumkin. Bu dardga beparvolik. Mana u tanilmi. Lekin o'shani vaqtida olib, tozalab, yuvib, o'sha mikrob tushmaydigan darajada kelib, boylab yursangiz, o'sha o'zidan-o'zi hujayralar boshqatdan tikiladi, o'sha o'z holatiga keladi. E'tiborsizlik, dardga beparvolik deganlari shu. Men bundan 15 yil oldin belgirija bo'lib yotib qolgandim, yura olmasdan. Doktorlar operatsiya qilamiz deyishdi. Men o'zim qo'rqdim stolga yotgani. Keyin shunda dadamni kelib, Marxonakadan qizim grija yura olmayapti, nima qilsam bo'ladi, maslahat olganlar. Maslahat olganlarda Marxonaka giyohlar, qanaqadir surtma dori berdilar. Shular bilan men yaxshi bo'lib, mana hozir chop qolib yuraman. Operatsiyaga yotganim yo'q. Juda yaxshiman. Endi operatsiyada kimlardandir eshitdim, yotsa 50 yoki 70 ga 30 chiqasan, yura olmay qolasan, qishloqda yotib qolasan deyishganiga men qo'rqib, keyin yotib oldim. O'yda dedomlar enakaga Umarxon akani izlab topib, gaplashib, dorilarni olib kelib berdilar. Shularni ichib men oyoqqa turdim. 15 yildan juda yaxshiman hozir. Mana hozir mendan 5 ta nevaralarni ko'rib juda yaxshi yuraman, Xudo xolisa. Xalq tabobati qadimdan bizni qadriyatimiz, ma'naviy merosimiz sifatida rivojlanib kelganda, mana shu aholimizni sog'lig'ini saqlashga qaratilgan yagona bir tizim sifatida xalq tabobati mavjud bo'lgan. Mamajonov Umarxon akani otalari ham tabib bo'lgan, chunki bilamiz, tabiblik nasl suradi, suyak suradi deydi xalqimiz. Chunki qondan qonga, otadan farzandga, ustozdan shogirdga o'tadigan bir hunar, kasb sifatida shakllanganda, Umarxon akani otalari ham bevosita shu xalq tabibi deb e'tirof etilgan o'z vaqtida va o'sha paytda tabobatga munosabat o'zgargan paytda ular ham ayni shu munosabatlarni jabrdiydasi bo'lgan. Endi har bir tabibni bilasizmi, o'zining yo'nalishi borda. Masalan, kimdir giyohlar bilan davolaydi. Kimdir ari chaqtirib, kimdir zulub qo'yib, kimdir qon olib davolaydi. Masalan,
bu xalq tabobati usulları juda ham ko'p tarmoqli. Umarxon aka asosan giyohlar bilan muolaja qiladi. Nega deganda bilasizmi, shu xalq tabobatini eng katta qismi ham shu giyohlar bilan davolaydigan tabiblardan tashkil topgan. Ya'ni O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan tabiblarning asosiy qismi giyohlar bilan davolaydi. Bu zamonaviy tilda fitoterapiya deyiladi. Bu Umarxon aka asosan O'zbekistonda o'sadigan giyohlar, xususan xorijdan keladigan giyohlarni qo'llab, zamonaviy tibbiyotga integratsiya qilgan holda mana shu har bir bemorning mizojiga qarab dori tayyorlashni biladi va tashxis qo'yish, muolaja qilish kerak bo'lsa, profilaktika ishlarini ham amalga oshirib kelyapti. Umarxon akaning bitta boshqa tabiblardan ajralib turadigan xususiyati shundaki, o'ta kamtar, o'ta ilmli va o'zini ilmini birovlarga berishdan qizg'anmaydi. Mana masalan, u kishi jigar sirrozini muolaja qilish bo'yicha hozir eng haligi nima deydi, yaxshi rezultat, ya'ni yaxshi natijaga erishgan tabiblardan biri hisoblanadi. Albatta, Umarxon aka ham o'sha avloddan avlodga o'tib kelayotgan mana shu xalq tabobati usullarini, retseptlarini Ibn Sinoning tib qonunlari asosida, Ibn Sino ta'limoti asosida amalga oshirib kelayotganligini guvohi bo'lib kelyapmiz. Biz Umarxon aka bilan bir 5-6 yildan beri ham suhbatimiz. Demakki, tabib bu habib, ya'ni do'st. Do'sting hech kimga ayta olmagan, gapira olmagan darding bo'lsa, jismdagi dardini tabibga insonlar bemalol aytish kerak ekan. Demakki, tabibni mahramam debdilar. Demakki, boshqa insondagi ko'rsata olmaydigan joyingizni tabibga ko'rsatishga majbur ekansiz. Bu tabiblar biz oddiy ko'z bilan meva chevalarni shifoligini bilmasak, tabiblar mana uruk nimaga davo, olma nimaga davo, misol qovun nimaga davo, bularni hammasini bilib sharhlab, buni yeyishingiz mumkin, misolda shifosiga qarab buni yeyishingiz mumkin emas. Bularni tabiblarning dunyo qarashi, ma'naviyatchilarning dunyo qarashi bilan bu xalqimizni biz ham jismini, ham qalbini davolashimiz kerak. Bir kun o'tib ketsa, mana shu Umarxon tabib tunnelda o'tiribdi. Ya bo'ldi, qaradim. Mana dori nima? Mana dori nima? Mana bu dori, bu dori. Mana dorini bilasanmi? Bu dorini bilasanmi deb so'radim. Biladiganini bilaman dedi, bilmaydiganini bilmayman dedi. Bu odam o'shanga qattiq qiziqardi. O'sha bitta giyoh olib, mana masalan, mana giyoh bo'lsa, ustoz mana giyohni falon joydan olib keldim. Mana shu mana bu dori ekan. Men falonchi kitobda bunda o'qidim. Mana bu kitobda mana bunda o'qidim. Falonchi tabib bunda dedi. Mana odam mana undoq siz nima deysiz deb men ko'tarib kelardi shu odam. Uyimgacha kelgan o'sha. Keyin o'sha Arroziydan nimaki qadimiy tibbi nabiy kitoblarim bo'lardi. O'shalardan ko'rib chiqib, bu mana undoq ishlatiladi, bu mana undoq qilinadi. Mana 5 gramdan bo'ladigan bo'lsa, mana 4 gramdan. Mana masalan uchun mana bu dori. Mana urug'lar, yo bo'lmasa mana bu urug'lar, mana dala choy, dala choyi ishlatish 5 gram, 5 gramdan ortiq ishlatmaysan deb hammasini o'rgatadi. Bu odam erinmasdan o'rgandi-da, chunki bu odamda iqtidor bor edi. Rivojlangan xorijiy davlatlarning meditsina talablariga haligacha dastur amal bo'lib kelayotgan Ibn Sinoning tib qonunlari asarida ham aksariyat kasalliklarning davosi dorivor o'simliklarning guli, bandi yoki tomiridan tayyorlangan malhamda mujassam bo'lishi aytilgan. 21-asrda nafaqat dunyoda, balki O'zbekistonda ham juda ham meditsina, ya'ni sog'liqni saqlash tizimi rivojlangan. Bu bizga barcha kasalliklarni tekshirish va tashxis qo'yishga katta yordam beradi. Tashxis qo'yish, texnologiyalar zamonaviylashtirish juda ham yaxshi, lekin buni davolash usuli tabobat bilan, giyohlar, tabiiy mahsulotlar bilan bo'lsa, nur ustiga alo nur bo'ladi deb o'ylayman. Modomiki shunday ekan, biz sizlarga xotirjamlikda sog'lom umr kechiring deya dasturimizga yakun yasaymiz. Xayr, omon bo'ling.